Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda Prezident yangi qaror imzoladi. Endi muhtoj oilalarga yordam beriladi. Suiqasd bo'lgan narkotikdan o'ldi deyishadi. Ammo Oxunjon Madaliyevning sirli o'limiga nima sabab bo'lgan? Shoshilinch xabar: Tolibon Tojikiston bilan chegaradagi tumanni egalladi. Ommaviy axborot vositalari. Bir paytlar tekin bo'lgan ne'mat. Turkmanistonda gazdan qarzdorlarning oziq-ovqat uchun navbatda turishi taqiqlandi. Abdulla Aripov Rossiyaga boradi. Prezident yangi qaror imzoladi. Endi muhtoj oilalarga yordam beriladi. Ko'p kvartirali uy-joylarda yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga subsidiya ajratiladi. Qarorga ko'ra 2021-yil 1-oktyabrdan qurilishi tugallangan va foydalanishga qabul qilingan ko'p kvartirali uy-joyni boshqarish 1-2 yilda quruvchi tomonidan amalga oshiriladi hamda mazkur muddatga ko'p kvartirali uy-joylar ekspluatatsiyasining kafolat muddati joriy qilinadi. Har bir ko'p kvartirali uy-joyning kadastr pasportida ko'p kvartirali uy-joyga tutash yer uchastkasi to'g'risida ma'lumotlar ma'muriy tartibda bo'lishi shart. 2022-yil 1-yanvardan mulkdorlarning boshqaruvi oldida qarzdorligi mavjud bo'lgan taqdirda uning miqdori uy-joylarga bo'lgan mulk huquqini rasmiylashtirishda notarial idoralar tomonidan tegishli shartnomada aks ettiriladi va yangi mulkdor ushbu qarzdorlik haqida ogohlantiriladi. Ko'p kvartirali uy-joylarda yashovchi ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot xizmatida ro'yxatga olingan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga majburiy badalni to'lab berish uchun subsidiya ajratiladi. Quyidagi masalalar bo'yicha umumiy yig'ilishning qarori agar uni yoqlab uy-joy mulkdorlari yoki ularning vakillarining 80% dan ko'prog'i ovoz bersa, qabul qilingan deb hisoblanadi. Bir paytlar tekin bo'lgan ne'mat. Turkmanistonda gazdan qarzdorlarning oziq-ovqat uchun navbatda turishi taqiqlandi. Turkmaniston hukumati tabiiy gazdan qarzdorlik sababli mamlakat sharqidagi Lebap viloyati aholisini oziq-ovqat mahsulotlaridan mahrum qilmoqda. Hukumat aholining gazdan qarzdor qismiga yonilg'i ta'minotini to'xtatish va ularning mol-mulkini musodara qilish bilan tahdid qilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, hozirda viloyatning bir qancha tumanlarida gaz uchun qarzlarni to'lash bo'yicha hisob-kitoblar olib borilmoqda. To'lovni esa faqat naqd pulda amalga oshirish mumkin. So'nggi yillardagi chuqur iqtisodiy inqiroz tufayli mamlakatda naqd pul yetarli emas. Gazdan qarzi bor minglab insonlarga un, saryog' va shakarni imtiyozli narxlarda sotib olish imkoniyati berilmayapti. Xabarga ko'ra, qarzdorlar ro'yxatining asosini kam ta'minlangan oilalar va nogironlar tashkil etadi. Ishsizlik, oziq-ovqat va dori-darmon yetishmovchiligi, nafaqalarning kechikishi fonida gaz masalasi aholini ochlikka mahkum qilishi mumkin. Shu bilan birga imtiyozli mahsulotlar narxi ham o'sib bormoqda. Aholiga taqdim qilinayotgan arzonlashtirilgan mahsulotlar normasi esa sezilarli darajada pasaygan. Tolibon Tojikiston bilan chegaradagi tumanni egalladi. Ommaviy axborot vositalari. Tolibon harakati Afg'onistonning Qunduz viloyatidagi Imom Sohib tumanini nazoratiga oldi. Mazkur tuman Tojikistonning Xatlon viloyati Panj tumani bilan chegaradosh. Bu haqda Asia Plus afg'onistonlik jurnalist Ajmal Kokarga tayanib xabar qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Tolibon tumanni bugun egallagan va hozirda Qunduz shahrini qamal qilgan. Ammo hozircha yo'qotishlar haqida ma'lumot berilmagan. Shahar darvozalari allaqachon Tolibonlar qo'liga o'tgan. Shahar qamal ostida. Qunduzdagi vaziyat keskin tus olyapti. Hozircha yo'qotishlar bo'lmasligi ham mumkin, negaki hukumat askarlari chekinmoqda, deb ta'kidlagan Kokar. Ajmal Kokarning aytishicha, Imom Sohib Tolibonlar Tojikiston bilan chegaradagi Sherxon Bandar chegara qishlog'i va daryo portiga yaqinlashdi. U Imom Sohibdan g'arbda Panj daryosining janubiy sohilida joylashgan, qarshi tomonda esa Quyi Panj tojik qishlog'i joylashgan. Ma'lumot uchun 1-may kuni AQSh boshchiligidagi xorijiy davlatlar askarlari Afg'onistondan chiqib ketishni boshlagandan so'ng Tolibon jangarilar hukumat kuchlariga qarshi qattiq kurashni boshlab yuborgan edi. Suiqasd bo'lgan. Narkotikdan o'ldi deyishadi, ammo Oxunjon Madaliyevning sirli o'limiga nima sabab bo'lgan?
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxunjon Madaliyevning o'limiga bog'liq ko'plab mish-mishlarga oydinlik kiritildi. Bu haqda Daryo muxbiri Feruz Muhammad xotira ko'rsatuvi tayyorladi. Madaliyevning vafot etganidan so'ng odamlar orasida uni narkotik dozasini ko'tarib yuborgani tufayli vafot etgani haqida ko'plab gap-so'zlar tarqalgan edi. Biroq uning shaxsiy haydovchisi ushbu mish-mishlarni inkor qildi. Men o'sha kunlari Oxunjon akamga haydovchi edim. Tikoda yurardim. O'sha kuni Oxun akani akalari olib ketgan edi. To'yga bordik. Vodiyda to'y 2 qism bo'ladi. Ertalab kuyov ota-onasining hamkasblari keladi. Keyin kuyov navkar bazm bo'ladi. Juda chiroyli to'y bo'lgan. To'y tugadi. Hamma chiqdi. Oxun akamni kutib turibmiz. Oxun akam chiqib menga "Siz sostavni akamni mashinasiga o'tkazing, Tikoda ketamiz" dedilar. Yo'lga chiqdik. Oxun akam to'ydan charchab chiqqanlar. Doim to'ydan chiqqanlarida uzoq yo'lda uxlab ketardilar. Uyqulari tez kelardi. Ertalabdan kechgacha xizmat, shuning uchun yo'lda uxlardilar. Farg'onaning Girgili degan joyda doirachimiz Anvar aka turardilar. O'shaning hovlisiga bordik. Yetib borgandan keyin uyg'otdim. Oxun aka keldik, turing desam indamayaptilar. Shunaqa qattiq uxlab qoldilarmi deb yana Oxun aka deb tursam ham uyg'onmayaptilar. Keyin ichkariga kirib akalari Azma akamni aytib chiqdim. Uyg'otib ko'rdik, turmayaptilar. Qo'rqib ketdim. Shifoxonaga qarab haydadik. Tez yordam ko'rsatishdi. Doktor chiqib yarim soat 40 minut bo'libdi. Oxun akani berib qo'ydik deb chiqdi. Biz shok holatidamiz. Soppa-sog' odam kasal emas edi. Ko'pchilik narkotik modda qabul qilgan degan gap so'z chiqargan. Yo'q, Oxun akamni hech qachon narkotik modda iste'mol qilganini ko'rmaganman. Bu bo'lmagan gap. Odamlar har xil gapni gapiraveradi. El og'ziga elak tutib bo'lmaydi deb bejiz aytishmas ekan, deb ta'kidladi Po'latjon Omonov. Ushbu mish-mishlarga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxunjon Madaliyevning ustozi Qilichbek Tojiyev ham oydinlik kiritdi. Menga Oxunjon vafot etgani haqida telefon qilib aytishdi. Men esa ishonmadim. Chunki o'sha paytda taniqli san'atkorlar to'g'risida Sherali Jo'rayev o'tib qolibdi, falonchi o'tib qolibdi kabi mish-mishlar ko'p tarqalar edi. Men yana shunaqa gapdirda endi deb o'yladim. Keyin sekin bordim. Borsam shunaqa vaziyat, baribir ham ishonmayapman. Keyin ertasi kuni chiqardik. Hozirgacha ham aslida ishonmaymiz. Oxunjon haqida turli bo'xtonlarni aytishdi. Oxunjon halol inson edi. U paytda fonogramma bo'lmagan. Bir oylab qo'shiq aytardi. Rahmatli shunday qattiq charchaganidan mashinada uxlab qolardi. Oxunjonni tomog'i og'rib qolib, isitmasi chiqib qolgan edi. Shu yuragiga ortiqcha bosim bergan ekanmi, shundan o'tib ketdimi bilmadim, deb ta'kidladi Tojiboyev. Oxunjon Madaliyevning shogirdi Abdujalil Qo'qonov ustozining o'limi haqida shunday deydi. Bir kun avval Oxun akam bilan birga bo'lganmiz. Meni Yozyovonda to'yim bo'lgan. Oxun akamni to'ylari Farg'ona shaharda bo'lgan. O'sha paytda Motorola degan telefon bo'lardi. Ustoz shogirdlar olganmiz. Men to'yni tugatib sizga qo'ng'iroq qilaman, Farg'onada ko'rishamiz. Yaqinda Namanganga borganimda yo'ldan baliq berib yuborishdi. Shuni pishirib yeymiz degan edi rahmatli. Bozorlarga tushdik, ancha birga yurdik. Polsha degan bozor bor edi. O'sha yerga tushib kiyim-kechaklar oldik. Ertasi kuni men to'yni tugatdim. Oxun akam rosa menga telefon qilgan ekanlar. U paytda telefon hamma joyda ham ishlamas edi. Yozyovonda men borgan joyda aloqa bo'lmagan, menga tusha olmaganlar. Keyin men aloqali joyga chiqqanimda menga telefon qildi degan bildirishnoma kelgan. Oxunjon akamga qaytib telefon qilsam, telefonlari o'chiq edi. Uyga bordim, telefon keldi, ko'tarsam Oxun akam shunaqa bo'lib qoldi deyildi. Men morgga kelib ko'rmagunimcha ham ishonganim yo'q. Ko'rganimda ham ishonganim yo'q. Ichimda unaqa bo'lishi mumkin emasdi deyapman-da. Haqiqiy bir yaqin insonni yo'qotish qanchalik azob ekanini, qanchalik qiyinchiligini o'shanda bilganman. Chunki meni juda ham erkalatib, Jackson deb chaqirib, ota-onamdek yeri ko'kka ishonmasdilar. Shogird sifatida yaxshi ko'rardilar. Shogirdlari ko'p edi, lekin uzoq yillar davomida yonlarida men yurganman. Morgda ko'rib tamom bo'lganman. Yonlariga ham bora olmay qolganman. Birov kutmagan narsalar bo'lgan. Haligacha xayolimda u inson tirik. Tushlarimda ham ko'rib turaman. Yolg'ondan bir o'lgan edim. Men keldim deb aytadilar tushlarimda. Rostdan ham tirikmikanlar degan fikr hozirgacha xayolimdan o'tadi. U inson biz uchun hech qachon o'lmaydi.
Ular o'lmas asarlar yaratib ketgan o'lmas ijodkordir, deb ta'kidladi Qo'qonov. Abdulla Aripov Rossiyaga boradi. Joriy yilning 22-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov boshchiligidagi delegatsiya Rossiya Federatsiyasiga tashrif buyuradi. Bu haqda hukumat rahbarining matbuot xizmati xabar qildi. Tashrif dasturida Moskva shahrida O'zbekiston va Rossiya hukumatlari rahbarlari darajasidagi qo'shma komissiyaning navbatdagi ikkinchi yig'ilishini o'tkazish o'rin olgan. Hukumat rahbarlari uchrashuvining asosiy mavzularidan biri oliy darajadagi O'zbekiston-Rossiya muzokaralariga tayyorgarlikni muhokama qilish bo'ladi.